What's up, do'stlar, bugun sizlar bilan men Kroken UZB do'stlar. Bugun sizlar bilan men parkurdamiz. Shunaqa parkurdan, ikki blokli parkurlardan do'stlar sizlar bilan bugun o'tamiz. Sizlar kanalga obuna va like bosib qo'yishni unutmang. Tezroq 100 ta obunachi bo'lsa, juda ham yaxshi bo'lardi do'stlar. Men bu parkurni sizlar uchun ham, o'zim uchun ham atadim do'stlar. Mana shu parkurdan o'tishimiz kerak. Yo, men orqadan sakrayapman. Mana senga bitta o'tib ketaman. Nima bitta spam bo'lib qoldim? Yo'q, sal qoldi. Tezroq mana shu sandiqchaga yetib olsak judayam yaxshi bo'lardi do'stlar. Уже videoda sizlar kanalimga obuna va like bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan men Kroken o'zi bu do'stlar. Sizlar bilan bugun parkur. Mana shu parkurdan o'tsak judayam yaxshi. Va sizlar kanalimga obuna va like bossalaring judayam zo'r bo'lardi do'stlar. Tezroq obuna va like menga bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Tezroq. Do'stlar, mana sekin-sekin o'tayapmiz. Orqaga qaytib ketyapman. Mana yana tushdim. Yo, mana bir blokka sakrab olyapman. Yo, mana bosmabman-ku. Yaxshi. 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 Hozircha juda ham yaxshi ketyapman. Yaxshi. Yaxshi do'stlar. Yaxshi. Yaxshi. Yana 4 marta sakrasam o'tishim mumkin. Oxirgisi. Yo, WhatsApp nega do'stlar? Bu parkurdan biz o'tdik. Do'stlar, sizlar mening kanalimga obuna va like bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Уже men shu parkurdan o'tdim do'stlar. Endi bu parkurni do'stlar, keyingi qismini chiqarish uchun sizlar kanalga obuna va like bosib qo'yishni unutmang. Keyingi naqasida sizlarga 3 blokli parkurni quraman do'stlar. Hozircha bu 2 blokli parkur edi do'stlar. Sizlar mening kanalimni kuzatishni unutmang do'stlar. Sizlarni juda yaxshi ko'raman do'stlar. Sizlar tezroq obuna va like bosib qo'ysalaring juda ham zo'r bo'ladi do'stlar. Endi bu aytgancha bu hali bunaqamiz ham bor ediki. Yo'q, qani bu? Creeper kallasi do'stlar. Men Creeper kallasini qancha izlagandim. Mana bu Creeper endi meniki. Mana bu Creeper. Do'stlar, hozir ishdan tushib mana Creeper kallasi qo'rqib qochib ketdi, davay. Mana bu Creeperning kallasi. Qara, unga qara, menga qarayapsan. Bunga qarab portlaydi. Mana shu mol, mali men vahshiylarcha bu molni o'ldiraman. Yo'q, qani? Qo'lda do'stlar, nima menga o'ynashyapti bu molcha? Mana bu go'sht menga kerak emas. Demak, biz bu videoni tugatamiz do'stlar. Afsuski, bu videomiz ham O'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Sizlar bu parkur bu 2 blokli parkur do'stlar. Men sizlarga 3 blokli parkurni ham chiqaraman va daraja yig'ish videosini ham olaman do'stlar. Sizlar bilan Krokan OZB. Ha do'stlar, kanalga obuna va like bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Xayr.